Assalomu alaykum. To'rayevlarning xonadonimi? Ha, To'rayevlarning xonadoni. Ayoli bo'lasizmi? Ha. Kim bu? Men ishxonasidanmi? Ishga ko'rinmay qoldi. Kecha ishda qolaman deb telefon qilgandilar. Bugun ishda emasmidilar? Qo'l telefoniga qilib ko'rdingizlarmi? Qo'l telefoni ham ishlamayapti. To'rayevning xonadoniga ishxonasidan qo'ng'iroq bo'ldi. Sababi esa oddiy. U bugun ishga bormagan. Shuning uchun ishxonasidagilar uyiga qo'ng'iroq qilishgan. Lekin To'rayev kecha xotiniga "Men bugun ishda qolaman" degan gap bilan qo'ng'iroq qildi. Oradan 3 kun o'tdi. Boshida To'rayevning xotini eridan biroz jahli chiqdi, shubhalandi, arazladi. Bu araz esa kundan kun hadikka olib bordi. Sababki 3 kundan buyon eri na ishga va na uyga kelardi. Qo'l telefoni ham o'chirilgan, qo'ng'iroq qilmagan tanishlari qolmadi. Hech kim ko'rmagan. Endi esa uning ichki ishlar idoralariga murojaat qilishdan boshqa chorasi qolmagan edi. Qarindoshlarga hammaga telefon qilib chiqdim, hech qayerda yo'q. Erim uyga kelgani yo'q. 3 kun oldin telefon qilib bugun ishda qolaman degandilar. Lekin ertasi kuni telefon qilib ishxonasidagilar ishga kelmadi deyishdi. Eringiz bilan mabodo janjallashib qolmaganmi deydilar? Arazlab ketishi mumkin emasmidi mabodo? Yo'q, biz deyarli janjallashmaymiz. Shuncha yildan beri biror jiddiy sabab bo'lmagan janjallashishimizga. Bolalaringiz yoki oilada bu kun bilan bir nizolashib qolgan joyi? Yo'q. Bolalarim ham dadasini yaxshi ko'r, juda ham yaxshi ko'rishadi. Juda ham mehribon. Dadasi ham bolalarini juda ham yaxshi ko'radi. Bunaqa jiddiy muammo bo'lmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Eringizning dushmanlari bormidi? Yo'q. Bu bilan nima demoqchisiz? Siz xavotir olmang. Faqat bilasiz, bizaga har bitta jinoyatni ochishi mumkin bo'lgan omil muhim. Balkim biror kimsadan oilangiz uchunmi, o'zi uchunmi kattaroq pul qarz olmaganmidi? Yo'q. Erim o'zi yaxshi topardi. Unda siz ketaverasiz, o'qi. Biz bugundan boshlab qidiruvni yo'lga qo'yamiz, surishtiramiz, aniqlaymiz. Keyin siz bilan bog'lanamiz. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xavotir olmang. Ha, aytgandek, opa, telefoningiz doim yoqib tursin. Xo'p. Biz sizga qo'ng'iroq qilamiz. Xo'pmi? Sog' bo'ling. Qidiruv ishlari boshlanganiga 1 kundan oshdi. Lekin ushbu qidiruv bizga halicha ijobiy samarasini bergani yo'q. Lekin 5 daqiqa oldin kelgan xabarga ko'ra, 40 yoshlar atrofidagi erkak kishining jasadi topilganligi haqida ma'lumot kelib tushdi.
Bundan 4 kun burun yo'qolgan Qodir To'rayevning jasadi topildi. Faqat jonsiz qoldi. Uning jasadi tashlandiq yerlarga tashlab ketildi. Aniqlanishicha bosh miya qismiga qattiq jism bilan urib o'ldirilgan. Qotil yoki qotillar kimligi hozircha aniqlanmadi. Dastlabki xulosalarga ko'ra, marhum To'rayev mana shu yerda urib o'ldirilgan. So'ngra uning jasadini tashlandiq joyga sudrab olib borib tashlashgan. To'rayevning o'limi kimga kerak bo'lib qoldi? Bundan ko'zlangan maqsad muddao nima edi? Jinoyatni ochishga sabab bo'ladigan bitta omildan umid uzildi. Ya'ni mudhish voqea sodir bo'lgan ko'cha va unga yaqin hududlarning birortasida ham kuzatuv kameralari yo'q ekan. Demak, jinoyatni ochishda boshqa omillarga suyanishga majburmiz. Boshliq bizga shubha uyg'otgan bir qancha fuqarolarni so'roqqa tortdik. Gumon tug'diradigan holat yo'q. Bitta holat bor. Dastlabki surishtiruv jarayonida To'rayevga oldindan tanish bo'lgan Intizor ismli ayol bilan yaqindan gaplashib yurishligi aniqlandi. U ayolning oilasi, eri bormi? Yo'q, eri ancha oldin vafot etgan ekan. Bitta o'g'li bilan o'zi yashar ekan. O'g'li ancha yosh. 16 yoshda. Surib surishtirganimizda bir qancha odinch Intizor ismli ayol bilan kechki soat 21:00 larda spirtli ichimlik iste'mol qilib chiqib ketganligini axborotini berdi. O'sha ayolni so'roqqa chaqiringlar. Balkim u bilan aloqada bo'lgan boshqa birorta bir shaxs bordir. Biz hamma variantlarni ishlab chiqishimiz kerak. Tushunarlimi? Ruxsat bersangiz. Ruxsat. Tergov jarayonida har bir detalni e'tibordan chetda qochirmaslik zarur. Hozirgi holatda Intizor ismli ayolning akukasi yoki To'rayev singari unga yaqin boshqa odam bo'lsa, diqqatimizni ularga qaratishimiz lozim. Sababini esa o'zingiz anglagandirsiz. Xo'sh, Intizor aka. To'rayev bilan qanday aloqangiz bor edi? Shu ish yuzasidan. Opajon, aytavering, biz hammasini bilamiz. U yerda 2 yildan beri ishlayman, o'shandan beri tanishmiz. Endi opa, tanishlikni ham chegarasi bo'ladi-da. Sizlarniki qay darajadagi tanish edingiz? Shu ish yuzasidan. Opajon, bizga hamma narsa ma'lum. Shuning uchun yashirmasdan bir boshdan aytavering. Ba'zida ishdan keyin ko'rishib turardik. Ba'zi paytlarda uyga borib turardi. Buni kimlardir bilarmidi? Yo'q, hech kim bilmasdi.
Bunda işini onsorlikcha yashirib bo'lmaydi opa. Ishxonangizni barchasi xabardor ekan bu ishdan. Aka-ukalaringiz bormi? Yo'q. Yana boshqa birorta erkak bilan aloqangiz ham? Yo'q, yo'q. Yo'q. O'g'lingiz bilarmidi? Yo'q, bilmasdi. O'sha kecha siznikiga borgan ekan. Ha. Xo'sh, qachon bordi? Qachon ketdi? Kechki payt ishdan chiqib kafega bordik. Xo'sh. O'sha kuni o'g'lim buvisinikiga ketib turdi yotishga. Qodir aka xotiniga telefon qilib ishda qolishini aytdi. Bizanikiga bormoqchi edi o'sha kuni. O'sha qotillik sodir bo'lgan tunda marhum To'rayev ushbu xonadonda bo'lgan. Tun yarmiga og'ganda tong otib qolmasidan ketay deb u bu yerdan chiqib ketgan. Bizga hozircha To'rayevning bu uydan chiqib ketayotgan vaqtgacha bo'lgan tafsilotlari ma'lum. U ko'chada qorong'ulikka singib ketgan. Jinoyat esa bu yerdan 1,5 kilometr uzoqlikda sodir etilgan. Qiziq, To'rayev u yerda kimlarga duch keldi ekan? Biror nima aniqlandimi? O'rta boshliq ekspertiza xulosasi javobi chiqdi. Bizda bir detal bor. Ya'ni aniqlanishchi To'rayevning tirnoqlari orasidan o'ziniki bo'lmagan inson terisi qoldiqlari chiqdi. Tezlik bilan To'rayev ishida gumonlanayotgan shaxslarni qon tahlillarini olib solishtirib ko'rish kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Bajaring. Ruxsat bersangiz o'rta boshliq. Ruxsat. Kutilmaganda kalavaning uchi tirnoqlar orasidan chiqdi. Agarda bu teri bo'laklari qotilga tegishli bo'lsa, jinoyatni ochishga bir qadam qoldi. Assalomu alaykum o'rta boshliq. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? O'rta boshliq, ekspertiza xulosalariga ko'ra, To'rayevning tirnoq ostidagi qoldiq intizorning o'g'li Nurolga tegishli ekanligi aniqlandi. O'sha bo'ldi. Larni ko'rding. Rad qilish foydasi yo'q. Bizga hammasi ma'lum. Qani bir chekadan gapirchi, nima bo'ldi? Qandoq bo'ldi?
Her halde uzun ayeti birsin senge faydası köprü bo'ladi. Şunu yeme. Ben bilmiyorum aslında sen. Bola. Seni terin uning tırnağı arasıge havadan gelip düştü mü? Cahlımını çıkar mı? Yapır. Onam yine mi bo'ladi? Ne mi? Onam yine mi bo'ladi? Onayının mı alakası var bunge? Alakası yok. Hoş. Ben kamalıp gitsem, ulayı alakızını makaladı. Bunu avvalra oylaş gerekirdi. Cinayet ki kol uruştan aldın oylaş gerekirdi. Yapır. Ben de makılışım gerekirdi akar. Kim anasın şu akvaldı kursu çıdap duru alarken? Kanak akvaldı. Bro bilen yatken akvaldı. Hemesini bir baştan yapır. O şakını ne mi buldu? Adaşmasan, sen bugün ikiye ketken mi diyeyim o şakını? Ha, o şakını buğumun gide kalışım gerekirdi. Hoş. Saat 11'de buğumun giden çıkıp gittim. Yolda ağaçlarımı kurup kaldım. Kim öyle bilen az yine eğlendik, içtik. Kimçi? Keçik saat 2'de yüge kayıttım. Ona mı kulak koygan durdum. Yanım diye kalp buna eşiğini açıp kırdım. Kırsam. Onasını butkul kutulmagan ho. Çıkayotganini sezib, o'zim panaga oldim. Kallamga har xil fikrlar kela boshladi. Keyin ortidan ergashdim. Sezmeye kaldım. Karasam ölüp koyun egen. Keyin sudraba varıp taşla bir vardım. Tünelli. Nima qilishim kerak edi? Mendan boshqasi bo'lganda o'ldirmasmidi? Sizchi? Siz nima qilgan bo'lardingiz? Bugünkü mutxish voqeadan o'zingizga yetarli xulosani chiqardingiz degan umidimiz yo'q emas. So'zimiz so'ngida aytmoqchi bo'lganimiz, inson hayotda yashar ekan uning oldi doimo ikki yo'l turadi. Biri to'g'ri, biri esa egri. Siz egri yo'ldan qadam bosib borar ekansiz, u sizni zalolat tomon yetaklaydi. Agarda to'g'ri yo'ldan borsangiz, saodat sizni qarshi oladi. Unutmangki, sizning bugungi qo'ygan nojo'ya qadamingiz ertaga farzandlaringiz hayotida o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi.